Devlet ham xuddi shunday boshqariladi. Bir davlatni o'zgarishini albatta hamma rahbar istaydi. Lekin u mansabga qo'yganlar u bor paytda bir go'zal ahvolda u ketgandan keyin bilganini qilishadi. Assalomu alaykum. Bir ayolni turmush o'rtog'i vafot etadi. Yolg'iz qoladi. Farzandlar bo'lmaydi. O'ziga to'q, boy badavlat bir ayol bo'ladi. G'arbona bir hayotni yashashni yaxshi ko'radigan bir nima deydi? Klassik adabiyotlarni sevadigan, fransuz san'atiga oshino. O'shanaqa hayotni yaxshi ko'radigan bir ya'ni tasavvuringiz paydo bo'lishi uchun aytayapman. Bo'ylari kichkina, bo'yi kichkinaligi uchun har doim tay qismi baland oyoq kiyim kiyadi. Uyini ichida ham o'sha oyoq kiyimda yuradi. 3-4 qavatli uy bor. Shu uyda o'tirsangiz butun shu ayolni oyoq tovushi eshitiladi. Taq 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 yaqa boradi. Taq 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 taq. Baqa u ovoz eshitilmayaptimi? Demak, bilasizki, u ayol yo dam olyapti, yo nima qilyapti. U ozgina eshitilsa ham, sal qimirdisam g'irch etgan tovushdan bilasiz qaysi qavatdanligini, boshqasini ma'lum. Ayolning xizmatkorlari bor. Biri uyini tozaligiga qaraydi. Biri bog'bon. Biri bozor uchariga qaraydigan. Yana biri yemaklar tayyorlaydigan bir nechta xizmatkorlari bor uyida. Hammasi juda yaxshi. Ayol xizmatkorlarni hurmat qiladi, xizmatkorlar ham ayolni hurmat qilishadi. Yillar, 10 yillardan beri o'sha xizmatkorlari uyida ayolga bu istagan hayotni yashashda ular yordamchi bo'ladi va uni orqasidan pul topib o'zlarini ham hayotini bir shaklda o'tkazadi. Endi ayolni ham yoshi yoshmas, yoshi bir joyga boribdi, yaqinlashibdi va yuragi bezovta qilishni boshlabdi. Shifokorni chaqiribdi, so'rabdi, yuragim bezovta qilyapti desa, shifokor aytdi, buni hammasiga sizni bu tagi bala oyoq kiyimlari sabab. Endi uyni ichiga oddiy boyagi paxtadan bo'lgan yumshoq oyoq kiyim kiyib yurib o'rganing. Shunda sog'lig'ingiz joyiga keladi. Bu turishda o'zingizni qiynab qo'yasiz. Yoshingiz ham unaqa yosh qizlarda emassiz endi, debdi. Ayolim rozi bo'pti. Yumshoq oyoq kiyimda yurishda va ozgina payt ichida hayotida mudhish o'zgarishlar sodir bo'pti. Hamma xizmatkorlarni u yoki bu ayblarni ustida, o'g'irliklar ustida qo'lga tushirishni boshlabdi. Bir kuni qarasa unisini o'g'irni o'g'irlayapti, bir kuni qarasa bunisi buni o'g'irlayapti, u bo'lyapti. Hatto bog'bon bilan boshqa xizmatkorlarni hatto fahsh ustida qo'lga olibdi. Aytibdi, sizlar qanaqa odamsizlar? Nega bunday qilyapsizlar? Ayol hayron, hech umrida bu xizmatkorlar unaqa o'zgarib qolganiga hech aqli sig'mayapti-da. Keyin bir kuni bog'boni bilan oshpazining suhbatini eshitib qopti. Bog'bon aytyapti, joy yomon bo'ldi-da sizlarga. Men-ku tashqaridaman. Sizlarga juda qiyin bo'ldi. Xonim afandi oldin baland poshnali oyoq kiyim kiyardi, qayerga borsa taq-taq qilib eshitilardi, o'g'irlik qilayotganlar darrov o'zini tartibga olardi. Endi yumshoq oyoq kiyim kiyib o'g'irlik qilayotganlar qo'lga tushib qolyapti. Boyagi ovoz chiqmayapti-da. Xizmatkorlar o'sha ovoz chiqishi bilan o'zini tartiblab olar ekan, boshqa payt bilgan ishini qilaverar ekan-da. Bir yil davomida hamma ishchilarini ishdan haydagan ayol bir yil davomida boshqa ishchilarni qidiribdi, ularni ishga olibdi. Ular ham xuddi shunday o'g'ri chiqibdi, ularni ham almashtiribdi, yana ishga olibdi, ular ham shunday o'g'ri chiqibdi. Keyin oxiri o'sha baland poshnali, o'sha tagi baland oyoq kiyimini kiyib yurishni yana odat qilibdi. Faqatgina shu xizmatkorlarini o'g'irlik ustida ushlab olmaslik uchun. Ya'ni rozi bo'libdi ularni o'g'irlik qilishiga.
ulardan keladigan istirob yuragini og'rig'idan ham yomon ekan. Keyin ozgina vaqtdan keyin yana yuragi og'rishni boshlabdi, lekin bu safar doktorga aytmabdi. Chunki doktor yana uni shifokor oyog'i kiyimini almashtirishni buyuradi va yana uni hayoti bir yomon tushga aylanadi. Inson gohida shunday ekan-da. Gohida bir narsalarni o'zgartirishga urinasiz, qo'lingizdan kelmagandan keyin ko'z yumib o'tib ketishga inson majbur bo'lar ekan. Davlat ham xuddi shunday boshqariladi. Bir davlatni o'zgarishini albatta hamma rahbar istaydi. Lekin u mansabga qo'yganlar u bor paytda bir go'zal ahvolda u ketgandan keyin bilganini qilishaveradi. U rahbar ham uni ma'lum bir muddat hammasini almashtiradi, lekin bir umr ularni almashtirish bilan kun kechirmaydik. Keyin bir joylarga ko'z yumishga majbur bo'lsa kerak deb o'ylaymanda. Xulosa sizdan. Sog' bo'ling.